Assalomu alaykum, kanalimizning aziz muxlislari. Ekzemada. Bu kasallik terining allergik xastaligi hisoblanib, surunkali kechadi. Ekzema bilan og'rigan bemorni davolashda ko'proq maxsus parhez taomlar, sut mahsulotlari, o'simliklardan tayyorlangan taomlar tavsiya etiladi. Sho'rp, achchiq va kuchli ovqatlarni yeyish man etiladi. Haddan tashqari kuchli ta'sir ko'rsatadigan taomlar ekzemaning kuchayishi va uning asosiy belgilaridan biri bo'lgan qichishish holatini yanada oshiradi. Bundan tashqari, teri ekzemasi bilan og'rigan bemorning ichi doimo normal tarzda kelib turishi kerak. Buning uchun unga ko'proq ich suradigan vositalar berish yo'li bilan ichakni va oshqozonni tozalab turish, organizmni salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan zararli moddalardan asrash tavsiya etiladi. Ekzemani davolashda 200 gram namatak, 100 gram qichitqi o'ti va yong'oqning yashil po'stlog'idan olib, yarim litr suvda 10 daqiqa qaynatiladi. Ularning hammasi quritilgan bo'lishi lozim. U bir kecha kunduz davomida tindirib qo'yiladi, so'ng kakadan o'tkaziladi. Shundan 2 osh qoshiq olib, 50 gram asal bilan 50 gram yangi tvorogga aralashtirib, ekzemaga 3 mahal 20 daqiqaga qo'yiladi. Salomat bo'ling!